Shoshilinch tezkor xabar. Ajoyib xushxabar. Endi kambag'al oilalarga pul beriladi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Xabarlarimiz kengroq tarqalishi uchun like tugmasini bosishni unutmang. Kambag'al oilalarga foizsiz suvda, ya'ni qarz ajratiladi. Prezidentning kambag'allikdan farovonlik sari dasturini amalga oshirish bo'yicha birinchi navbatdagi chora-tadbirlar to'g'risidagi yangi qarori qabul qilindi. Kambag'al oilalar va mahallalarga biriktirilgan rahbarlar zimmasiga yuklatilgan vazifalarni bajarish doirasida tegishli tashkilotning foydasi va budjetidan tashqari mablag'laridan foydalanishga ruxsat etiladi. Bunda ko'mak ko'rsatish faqat kambag'al oilalar o'z daromadini oshirishi, farzandlarining ta'lim olishi va oila a'zolarining sog'lig'ini tiklashi va yashash sharoitini yaxshilashi bilan bog'liq. Boshqa majburiyatlarni bajargan taqdirda amalga oshiriladi. Ushbu mablag'lar hisobidan kambag'al oilalarga moddiy yordam ko'rsatish taqiqlanadi, deyiladi xabarda. Jahonda va O'zbekistonda bo'layotgan eng so'nggi yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, bir dona like va podpisatsiya tugmalarini bosib qoldirishni unutmang.